Hurmatli foydalanuvchilar, ushbu video qo'llanma orqali buyurtmachilar tomonidan davlat xaridlari reja jadvalini elektron tizimga joylashtirish tartibi bilan tanishasiz. Reja jadval bu davlat buyurtmachisi tomonidan yil va chorak davomida xarid qilinishi rejalashtirilgan tovarlar, ishlar, xizmatlar to'g'risidagi ma'lumotdir. Reja jadval joylashtirish uchun xarid.ebirja.uz platformasidagi o'z shaxsiy kabinetingizga kiring. Reja jadval bo'limiga o'tib, reja jadval joylashtirish tugmasini bosing. Ochilgan sahifada reja jadval nomini kiriting va tegishli yilni tanlang. So'ng tovar qo'shish tugmasini bosing, tovar, ish yoki xizmatni tanlang. Xaridlar amalga oshiriladigan oy, tovar miqdori, tovar narxi, tovar spesifikatsiyasi va batafsil ma'lumotni kiriting. Barcha ma'lumotlar to'ldirilgandan keyin mahsulot qo'shish tugmasini bosing. Agar ushbu reja jadvalga yana mahsulot qo'shish kerak bo'lsa, tovar qo'shish tugmasini bosib qo'shishingiz mumkin. Hamma mahsulotlar qo'shilgandan keyin saqlash tugmasini bosing. Joylashtirilgan reja jadvallar shaxsiy kabinetdagi reja jadval bo'limida aks ettiriladi. E-birja, ishonchli bitimlar maydoni.